10 ta maqsadingizni eng muhim bittasini tanlang, eng muhimini tanlang. Shunaqa muhimki, qolgan o'sha amalga oshsa, qolgan 9tasi ham amalga oshadi. Fokusni eng muhim maqsadga qaratish kerak. Bittasini tanlang, 9tasiga ta'sir o'tkazilayotgan. Fokusni o'shinga qaratamiz. Qolganlari ichida bo'lib ketadi. Bajarilishi muhim ishlarni ro'yxatini tuzamiz. Endi qaranglar, eng muhim sizni o'shinga fokusingizni qaratsak, nima ishlar o'sha brilliantga, o'sha kompaniyangizda o'sha darajalarga olib keladi? Nima ish qilishingiz kerak? Nechta ключевой лидер o'stirishingiz kerak? Nechta direktor o'stirishingiz kerak? O'sha narsalarni muhimlarini yozishingiz kerak. Nechta obuchenie o'tkazishingiz kerak? Nechta prezentatsiya o'tkazishingiz kerak? Nechta lider o'stirishingiz kerak? Nechta qanaqa tadbirlar o'tkazishingiz kerak? Qarang. Yana agar shularni yozmasangiz, o orzuligicha qolib ketadi. Bir yildan keyin kelasiz, hali ham o'sha narsa spiskingizda turaveradi. Chunki harakatlarni qo'shmaymiz. Aniq yo'lda bilib olishimiz kerak. Endi yozganingizga soatvetsiz qilyaptimi o'sha harakatingizlar? Masalan, hozir 2ta direktoringiz bo'ldi, 8ta direktor chiqarishdi. 4 yilda 2ta chiqardingizda, yarim yilda 6ta chiqarish nereal. O'sha antimotivatsiya bo'ladi. Tushunasizmi? O'shaning uchun mana kecha shogirdim ham İkita pog'onani balandda aytgandingiz, "Davayti shuni qo'yalik." "Yo'q," degandim. "Davay, birinchi etapni qo'yamiz," degandim. "Birinchi etapni qo'yamiz. Mana shu etapdan keyin mustahkamlaganingiz keyingi etapni qo'yamiz," dedim. Chunki ikkita etapni qo'yib, bilaman, odam o'zini qiynab qo'yadi. Maqsadingiz chiroyli ekanmi, aniq ekanmi, ishonarli ekanmi yo maqsadingizni ko'rib chiqish kerakmi?